Assalomu alaykum. Avtoprestijning obunachilar, ko'rib turgan bu avtomobilingiz Leapmotor C01 elektr avtomobili bo'ladi. To'liq zaryad bilan bu avtomobilimiz 625 km masofani bemalol bosib o'tish imkonini beradi. Avtomobilimizda salon qismini rasvetkasiga ahamiyat beradigan bo'lsak, такой kafeyniy rasvetka bo'ladi, juda ham chiroyli va необычный ishlangan. Bu avtomobilimiz bilsangiz agar Malibu'ni sindirgan avtomobil hisoblanadi. Ichki salonni atmosferasi вообще udar. Judayam chiroyli va необычный qilib ishlangan. Salonlari такой panorama tom. Необычный panorama tomlar, o'zini katta monitori, ikkitadan monitor, informatsionniy tablo, Face ID, o'zining turlari, hamda bu avtomobilimizda беспроводной zaryadka, podstakannik, hamda o'zining такой barlari bor. Bu yerda USB port, Type-C hamma narsaligi bor. Также bu avtomobilimiz 9 klimat kontrolga ega. Orqadan o'tirib ham kontrol qilsangiz bo'ladi, boshqarsangiz bo'ladi. Orqadagi yo'lovchiga ham juda ham qulaylik hamda komfort. Podsvetkalariga ahamiyat beradigan bo'lsangiz, RGB podsvetka bilan jihozlangan. Также avtomobilimiz hozirgi kunda sotuvda tayyor. Bu avtomobilimiz как restyling sifatida yuradi. Также bu avtomobilimizni agar kimga kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Shoshilinglar do'stlar, avtomobillar soni chegaralangan. Bu avtomobilimizda также xuddi shunaqa, gibrid versiyasi ham bor.